sizga rahmim kelyapti dedi. Voy. Dedim. Menga nimaga rahmingiz keladi? Mana Xudoga shukr. Turmush o'rtog'im bo'lsa, o'g'lim bo'lsa, qizim bo'lsa, uyim, joyim hamma narsam bor. Nimaga menga rahmingiz kelyapti san? Otam, onam bor desam. Hal bilan yo'qotish ham bor deganlar. O'sha kunlardan qanday o'tib olarkansiz? Qanday o'tarkansiz? Bu ayriliqlarni qanday? Bu yuragi bilan qanday qabul qilarkin? Jutta anu uchib yurardim-da ota-onam hayotligida. Jutta ham quvonib yurardim-da bilasizmi? O'ylamas ekanman ota-onam borligi uchun shunaqa yurayapman deb ham o'ylamas ekansiz tirikligida. O'tganlardan keyin nima bo'ladi degan bir fikr ham kelmas ekan, lekin Farida opam o'shanda shu gaplarni aytganlari onam o'lganlarida shunday esimga tushadi. Onam shunday dunyodan o'tdilar. O'sha paytda men keksaydim-da. O'sha paytda keksaydim. Voy Farida opajon. Prime ishonchli, sifatli va xavfsiz elektrotexnika mahsulotlari brendi. Farida opa, Rana opa, avvalambor xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bizaga do'stlik tarixlaringiz va bugungi kungacha do'stlikni 30 yildan oshibdi, saqlab kelayotganliklaringizni sirni ochib beringlar. Qanaqa qilib o'zib do'stlar bir-biri bilan uchrashib, uzoq yillar samimiy, manfaatlarsiz do'st bo'lib qolish mumkin? Tanishganlaringizga qancha bo'ldi? Birinchi qachon, qayerda, qanday qilib tanishib qolgansizlar o'zlaringiz? Do'st qanday qilib do'st bo'lib qoladi odam? Uni eng birinchi ruhiyati bir bo'lsa, avval ruhlar qo'shiladi. Keyin u ko'zlar, keyin tanalar, keyin bu haligi qarashlar ikkinchi darajali bo'ladi-da. Biz o'ylaymanki, Rano jonim bilan endi men otini to'g'ri ayta olmayman. Rano gulim, Rano jonim, Rano oshim deyman. Har doim to'g'ri Ranoxon deya olmayman, chunki meni joni jahonim. Men mana shu ko'rganimdan buyon hayotim, bilasizmi? Do'st shunday narsaki, hayotingni gullatib yuboradi. Rangi bo'yab tashlaydi. Sen hali siqilib boshqa bir narsa kunlarda yoki har kuni ishga borib qaytadigan kuning bu oq-qora kuning. Hayotda odamda oq-qora kuni. Do'sting seni bezaydi. U ichingdagini topsa, aynan sen o'ylay turgan, sen xohlagan narsalarni u ham istab tursa, u ham birga ko'ra olsa-da. 1984-yil, agar adashmasam, 80-yildan boshlab biz onam bilan juda katta Qo'rg'onman, Samarqandning Kattaqo'rg'on shahrida tug'ilganman. Birinchi raqamli juda katta kitob do'koni bo'lardi. Men yoshligimdan she'riyatga ishqiboz bo'lganim uchun she'rlarni o'qiverardim. Lekin dunyoga mashhur bo'lgan shoirning she'rini o'qisangiz, balki yuragingizga tegmasligi mumkin. Lekin qaysidir bir shoirni dardi aytgan so'zi, voy, voy ichimdagini aytibdi. Men aytmoqchi bo'lgan gap ayt degan fikr keladi. Bu menga 1984-yilda Kattaqo'rg'on shahrida Farida Afrozni o'sha istirob qo'yilagi Farida Bo'tayeva. Farida Bo'tayeva edi. Farida Bo'tayeva, Qo'qonlik shoira Farida Bo'tayevani Tunlar isyoni, istirob qo'yilagi degan ikkita kichkina kitobchalari qo'limga tushgan. Men o'shanda siz bilan uchrashsam kerak degan bir xayolim bo'lmagan. Lekin o'sha yerda suratingizga qaraganman. Yozganlaringizni o'qib yig'laganman. Qaysidir misrada juda o'zimga o'xshash misra bo'lganda, endi oradan yillar o'tadimi? 85-yil Toshkentga keldim. Institutga o'qishga kirdim, boshqa bo'ldi. 1993-yil Farida opam bilan mana shu mustaqillikdan keyingi hayot bizga to'qlash uchrashdik-da. Farg'onaning Qo'qon shahrida yashab, ijod qilib, keyin Toshkentga o'sha 93-da keldilar. Shu yil yoki 94-yil Erkin akani, Erkin Azam. Erkin Azamni tafakkur jurnali. Qarang, tabriklagani men ham bordim. Men u yerda ishlayman. Opam o'sha yerda
Şunday kırdım da, birinci uçraşığımız işsizden falan. Bu kişinin de mede türgen ekerler. Kabulhanede, indik çakır. Ben şunday kırıp olsam, siz... Farida Butayeva degan mı? Size deyaptılar, ha? Şundan başlandı. Şunda kızım tüle yaş, barıp, şunday barıp kucağlayamam. Ben sizi bilesiz mi? İçim gizim ikide. Farida ba, ben sizi kitaplarınızı okuyamam. Sizin ikide kitabınız çıkan. Ben okuyamam Farida ba, ben sizi desem Farida ba hayrat bana karayaptılar. Hem çırali indi, koyurasta, güzel kız. Çünkü yine hayratta. Şeriyozası mısam? Hemen hem şeriyozaman. Şimdi bağırım ki basbapımız, gelemiz min yıllık kadırdanlar yok şeyimizde. Rana hocam, bilesin mi? Yani siz bu yağını makrinde manetemem ki adamlar, dostlar kaçın dostluğu uzak getirdi. O bir tolkunda oksa. Bir tolkunda oksa. O hem iqtisodiy tomondan, hem fikri tomondan, hem ictimoiy tomondan teng me teng bo'lsa, ular keyin uzak yaşaydı. Uzoq gaplashadi deng. Uzoq gaplashadi. Chunki to'lqin bir to'lqin tepada bizni nazorat qiluvchi to'lqinlarimiz bor-da. Ana shu to'lqinlar bizni mana hozir juda mashhur bo'lib ketganlar. Ishimizdan ham ishim ko'p. Siz juda mashhursiz, vaqtingiz yo'q. Yaxshi narsani aytib turish kerak. Men qoshini ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rgan odamning ko'zini ham yaxshi ko'raman. Qanaqa she'rlar yozganman, qarang qanaqa. Farida bamdan bilasmi nimani o'rganganman? Birinchi o'rgangan narsam masalan, men yoqmaydigan kiyinish yoqmagan bo'lishi mumkin. Gap so'zlar yoqmagan odam sal tersroq qabul qilaman, qabul qila olmayman. Tur bildirib qo'yaldim. Farida opam har kimni boricha qabul qiladilar. Shuni o'rgatdilar menga. Har kimni boricha. Lekin o'zimga Farida opam menga o'rgatgan narsalari o'zimga o'zimni ko'zim bilan emas. Boshqa rakursdan qarab baho bergin yoki shunga mos bo'lgan degan gaplarni o'qitganlar. Juda ko'p joyda shu gap aytiladi. Balki ular haqdir. Lekin manfaatsiz hayot yo'q. Hamma narsa manfaatga quriladi, do'stlik ham. Nimaga? Joning og'rib turganda, kimdir kamsitib turganda, kimdir xurlab turganda kim sizni ko'nglingizni ko'taradi? Sizni ko'nglingizni ko'taradigan odamdan siz manfaatdormisiz? Siz uning yoniga yugurasizmi? Demak, u sizni do'stingiz. Yugurasiz. Mana shuni borligi sizni manfaatingiz. Qolgan narsalar ham hamma narsa manfaatga quriladi. Lekin faqat bir tomonlama manfaat bo'lib, ikkinchi tomondan unga javob bo'lmasa, u uzoqqa bormaydi. Qani nima boshida Ranoxon teatrda ishlaydilar. Biz birga u yoqqa bu yoqqa mehmonga boramiz, ko'p joyga boramiz. Bir narsa deysam, yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q demayman. Yo'q, she'r o'qib bering. A shunday aytmasangiz, Ranoxon, siz teatr aktrisasi bo'lsangiz, siz gapirmasangiz kim gapiradi? Voy opa, gapirmayman. Sizlardan keyin gapiraman. Shunaqa bunday qilib pinjimga kirib olardilar-da. Keyin men aytib, hali qarab turing. Siz eng zo'ri, eng qimmati bo'lasiz. Uning ham sababi bor-da. Farida opam bilan biz boradigan joylar, bir uchrashuv o'tkazadigan joylarimiz juda nufuzli joylar bo'lardi. Olimlar, bildingizmi, dunyoqarash keng bo'lgan aziz insonlar, ana unday odamlarning oldida endi donishmandlar turgan joyda hali murutlar qanday qilsin? O'shanday ma'noda nima deyishga hayron bo'lardim. Endi qayerdan boshlab nima desam to'g'ri bo'lishini bilmasdim. Shunda Farida opam aytadilar, ichingiz to'la gap. Ichingiz to'la. Faqat izhor qilish kerak dedilar. Qanday alohida kimgadir o'xshab yoki chiroyli qilib gapiraman demang. Odam original gap aytish uchun ichidagini aytish kerak. Ichidagi odam masalan, qo'lim barmoqlarimiz bir-biriga o'xshamagan kabi odamni ko'ngli ham bir xil emas-da. Masalan, mana bir keyin yaqinlashaversang bir xil bo'lib ketasan aka. Shunday. Bir xil. Keyin shunday bo'ldikki, endi uni qanday gapiramiz ekan 30 yillikni qanday qilib ana qilamiz ekan Aranajon. Nafas ola olmaydigan bo'ldik birga. Beligi. Bir-birimizsiz. Bir-bir to'g'rilab ketayapti. Biz shunday bo'ldikki, bir-birimizsiz nafas ola olmaydigan, bir piyola choyni icha olmaydigan bo'ldik. Shunday voqealar bo'ldiki, bir joyga borib qolsam, agar mabodo Farida opam bo'lsa, hamma Farida Firuz kelyaptimi? Farida Firuz.
Ben Rana onu Faride ben bir çok uzar borup kızlar. Kan Rana Eraş vekili yaptın mı? Rana kanı. Dip süredigen buldu da. Biz işte davradaşlarımız, biz dostlarımız, biz muhlislarımız, biz tanıdigen insanlar. Hatta ki Sirojiddin Sayyid'nin şunaqa bir katta nima yozganlarda butun hozirgi zamondosh bo'lgan shoirlar, yozuvchilarni isimlarini keltirib, qayerdan kelganlarini aytib yozgan bir nima deymiz uni? Bir dostonga o'xshaganlar. Shuning ichida shunday misralar bor. Qasida. Qasida, qasida. Farida yuranolar, bu shiriy tamannolar biri kelmiş Qo'qondan biri katta qo'rg'ondan. Hozir ham ko'rishi bilan shuni gapni aytib ketadilar. Demoqchimanki, biz shunday bo'ldikki, buni do'stlar bor. Faqat o'zi do'st xolos, o'zi oldi-berdi qiladi, o'zi hisob-kitobini qilib yuradi. Hech kimga atrofda hech kim uni bilmaydi. Balki bildirishni ham xohlashmaydi-da. Shunaqangi odamlar ham bo'lar ekan. Biz butun olamga yoydik-da, olamga. Masalan, butun teatr hozir qadirdonimki uncha-muncha Ranoxon tufayli Yoqub akamdan boshlab bu valiga Zikr Muhammadjon, Turg'un Azizlar, Yodgor akalar hammasi Farida deb quchoq ochishadi-da. Mani bo'lsa shoirlarim bo'lsa Ranom, qani Rano, qani Rano deb turadilar. Bundan tashqari Farida Pajon, shunday davrlar bo'lgan. 95-yilda yozuvchilar uyushmasini bog'ida Durman bog'ida. O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Orif qullaridan yozuvchilar uyushmasini guvohnomasini qabul qilganman mana qarang. Shuncha yil o'tibdi. Bu arada kitoblarga undadingiz. Kitoblaringiz chiqishi kerak dedingiz. O'zim nima unga loyiq deb bilmayman. Chunki men faqat she'riyatni shaydosiman xolos. Men shoir emasman dirdim. O'zim to'plab, o'zim olib keling deb. O'zim undan nashriyot tashlardim-da. Bafrolon nashriyot olib keling. Tahrir qilib, keling, o'zim tahrir qilib, o'zim ustiga rasmlarni ham o'zim chizdirib, Ranojon, mana deb suyunchilab, mana shunaqangi 3ta kitob chiqardik birga. Birga 3ta kitob, keyin katta mana bu kitobda ham buni oldingisini chiqardik-a. Aha. Yo, eslaydigan joyimiz. Hozir eslaydigan joyimiz Farida opam fikrlarini davom ettirib bir narsa deymanki, do'stlar bor. Ko'chada do'st. Do'stlar bor. İşxonada do'st. Do'stlar bor. Ikki joyda ishlaydi, hamkasb bo'lishi mumkin. Sinfdosh do'st bo'lib ketgan. Do'stlar bor. Oilaviy do'st. Biz meni oila a'zolarimni hammasi uchun, biz uchun Farida opam bizni oilamizni katta qizi. Shunday. Dadam rahmatli ham, onam rahmatli ham doimo Farida opam duo qilardilar. Chunki yaxshi ko'rardilar. Qoshlaringizdan, ko'zlaringizdan o'rgilaydi. Erkalatardilar onagina. Onam biz mana ona o'tib ketganida, onajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Hozircha ikkalamizga ona bo'lib turing derdim-da men. Shunaqangi ajoyib ayol edilar. Zo'r qo'shiqlar, qo'shiqlar ajoyib do'yra chalardilar. Go'zal ayol edilar-da. Oppoq chiroyli. Farida opammi o'sha Qo'qondagi ota hovlilarida men oylab turganman. Men o'zim boshqa joydaman. Men Toshkentda, men ular Toshkentda, men u yoqda. Nimaga deding? Nimani oldik? Mehribdan chayon asarini video film ko'p qismli video film qilib oldik. O'shanda Hamza Hakimzodani uy muzeylarida syomka bo'ldi. Bu ularni ota hovlilariga juda yaqin joyda edi. Men Farida opam hovlilarda menga xona ajratib berganlar maqsad opam. O'shatda turaman. Boshqalar endi mehmonxonalarda yo'q, bu yerda joylashgan. Lekin men uchun alohida o'sha hovlida alohida xona, alohida e'tibor, sochlarimni o'rib, eskicha kiyimlarni kiyib ketaman syomkaga. Ko'chada hamma menga qarab. Qarang. Nodirani o'ynaganingizda ham-da? Nodira begim o'ynaganimda ham yana bordim. Borganingizda ham endi o'sha kiyim tasavvur qiling, malika kiyimda. Kiyimlar endi go'zal, sochlar mayatga tushadi. Yaqin uchun yechinib o'tirmasdan to'g'ri kelaverar ekan uyga kelib. Odamlar orqalaridan hamma ergashadi, hamma ko'radi, tomosha qiladi-da. Shunaqa oilaviy biz aka-ukalar bilan, aka-ukalar, opa-singillar uchun, men singilman.
Men opa singillerim, aki okullarım için Farid apam, opamız, biz bana şuna ailevi dostumuz. Ben o bu da eve, tanış koyuyla. Şunaka. Şunaka idi de, şunun için biz hiç kaçam toyu toyu çıklarımız, ya bırar narsalarımız ranasız ötmeydi. Mene bırar da künüm, bırar da. Hama künüm, hama yaş künüm. Hazır indi anca katta bu kaldı. Katta bu kaldı ki. Bana çakalarımız köpeği başka buldu. Lekin ishonsiz har kuniga Rano jonman juda sog'inaman. Mana har kuniga bitta voy Rano deb qo'yamanda kechqurun hech bo'lmasa uyqudan avval 2-dami 3-dami kechasimi bar Rano deb qo'yamanda. Bizda endi nima bo'ladi? Farid opam bitta qadam qo'yadilar bir ishga, yangi ishga. Deylik uy qurish. Hamma ishni boshlaganman. Farida uy quryaptilar. Ko'rsatyaptilar menga. Mana qarang Ranojon. Mana bundoq gabrazni qilib qurdim. Mana bu yerda anaqa bo'ladi, bu kuxna bo'ladi. Miyaga yozilib qoladi shekillida. Shoshmaytiring, uni oldingisini aytib bering. Bir joyga ketyapmiz. Rano, mana olib kelgan, olib ketganiga birga ketishimiz kerak qarab. Men uy quraman endi. Necha yil? Nechta uy qurdim endi? Nechta uy? Hisor 47-tami. Xullas, keyin hali usta tushmay turing deymanda ustalarga ana uni naqil munaqa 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 desam voy voy opa yuragim siqilib ketdi ya hech qachon uyqurmasam kerak yo'q keyin bir vaqt qarasam mana endi davom ettiring voy voy shunaqa chiroyli uylar qurdilar Zulayho ham shunaqa edi o'sha uy qurish uy qurganmi yo ko'p qavatli sotishga uy emas hovli o'zimizga hovlilar yana nevaralarga hovli uy joy quramiz-ku shularning hammasini o'sha o'zagi Farida opam bo'lganlarda Farida opam boshqacha dizayn qilgilari kelardi oddiy masalan bir bitta uy bitta spalni emasda mana bu yoqda uy bo'ladigan bo'lsa buni obrazni qilib olsalar mana bu yerda o'tirib bu yoqda televizor ko'ramiz bu yoqda zal bo'ladi mana bu yoqda sauna bo'ladi deb uy qurvurganlariga uni men Miyam göz bo'lgan yaxshi shogird ekanman omalik ekan. Zo'rsiz. Zo'r. Shogirdi zo'r o'tib ketadi. O'tib ketgan hozir. Bir qavat, ikki qavat uy qurgan bo'lsa, men uch qavat uy qurdim. Yoshligimda voy 30 yil oldin, 30 yil oldin unday bo'ludi-ya. 20 yil oldin unday bo'ludi-sa deb kichkina-kichkina qilib aytsalar. 30 yil ham gaplashishim mumkin. 30 yil o'rta bo'lishi mumkin. Narsa esda qoladimi yo 30 yildan beri shu desam o'zimizda ham 30 yil bu yoqdan bu yoqqa qaraguncha bir pasda o'tib ketdi. Yosh edik. Aksincha men sizda bilmayman, shuna bo'lyapti. Aksincha men mana nima yoshim katta bo'lgan sari o'shani ko'p qumsayapman. O'sha birga beg'i borlik, hech tashvishimiz yo'q edi-yu. Ketdikmi, ketdik. Hozir ekrandagi rasmcha qancha bo'ldi bunga? Bu yoshlik chinchi yil ekanmi? Ha, albatta bu. 25 yil bo'lgan. Kitobingiz chiqqandagida, to'g'rimi? Ha. Uni Zulfiya. Zulfiyani kitobini chiqarganman sizniki edi. Men 96, 98 chiqqanda kitoblarim. Mana shu yillar. O'sha yillar. Keling suratlarni gapirsak, suratlarni ko'rsating. Suratlar qaysi birini ko'rdim? Buni qarang. Rasmga tushishga ulgurardik. O'sha vaqtda. Bayram qilishga ham ulgurardik. Toqqa chiqishga ham ulgurardik. Chadaklarga borishga ham ulgurardik. Namangan chadagiga borganmiz. O'sha yerda birinchi marta men zirazorni ko'rganman. Ha, akam rahmatli. Hasan aka olib borganlar. Mana akam. Shuni yaxshi ko'radi. Zirazorni ko'rmagansiz. Uncha-muncha odam ko'rmagan uni. Chunki mana hech qayerda ko'rmaganman. O'sha yerda eng yaxshi zira yetishtirilar ekan. U shunaqa katta joyga ekilganki, tog' yon bag'irida. Voy, o'sha adir bilan ketgan. Ko'zingiz quvni edi, bu nima dedim. Bu nima? Nima o'simlik bu? Bug'doyga o'xshamaydi, bedaga o'xshamaydi, boshqaga o'xshamaydi. U zira ekan. Men ana shu birinchi marta o'sha Namanganni chatak qishloqda dam olishga Hasan aka olib borganlarida Farida opam, Maqsud opam, Zamira Suyunova, Diloromxon voy endi hamma o'rtoqlar mehmon qilardilar akam rahmat. Qo'shiqlar aytardik birga, birga qo'shiqlar aytardik. Raqsga tushardik. Ha, ko'rdim. Voy hammasiga ulgurardik. Keyin bilasizmi, do'st doim do'stiga yaxshi narsani ilingiz keladi-da. Farida opam og'izlarida yib turganini ham shuni yib qo'ying deb
ilinardilar. Yo, o'zlariga bir narsa oladigan bo'lsalar, menga ham qo'shib olardilar shu chiroyli narsa bo'lsa. Mana mana ko'ylagi sizdami? Ha. Qarang, men Turkiyaga bir marta bordim-da, qizim konferensiya bo'ldi o'shanda, Adana'da. O'sha yerga borib, kelib, uchalamizga bir xil ko'ylak olibman. Har kameraga ko'rsa. Mana. Ana. Mana qarang. Shu kelib olib, ikkala uchalamiz mana yerda kola ichib o'tiribmiz. Qarang. Kola ekan shekil. Uchalamiz endi bir xil kiyib olib, bir bizdan baxtli odam yo'q. Uchalamiz uchinchi odam deb aytib ketaylik endi. Hali so'zimni davom ettirib aytaman. Hamma odam eng yaqin do'stlar bir-biriga yaxshi narsa ilinadi. Endi san'atkor bo'lganim uchun teatralni institutda o'qib yurgan paytimdanoq Zulayxo Boxonova bilan bir-birimizga yaqinligimiz bor-da. Bir yuragimiz siqilib qolsa, opa deydi u, mana bir narsa. Kim bir kun Farida opa, Zulayxon olib kelasiz oldingizga. Bitta ayol nima bor-da. Mandan u bilan gap so'rayapti, o'zim bilmayman, senga qatta, men bilaman. Yutuqda dedim bir kun, Farida opa oldilarga boraman san dedim. Keyin Zulayxo bilan Farida opa oldilarga keldik. Keldik u, mana bayaq keyin yaxshi davom etib ketdi bularni. Ham do'stligi qot ketdi deydi. To'g'ri. Bir xil odamlarni oldida-chi Ranar. Anaqada odamlar do'stlar kelib, ketib turadi. Men o'ylasam, meni oldimdan ketmaydi ekan hech kim. Faqat keladi xolos. Shunday. Masalan, o'rtada har xil bir narsalar ham bo'lishi bo'lib qolishi mumkin, lekin vaqt nimasi xolos. Uni tez u yechimni, u chigalni tez yechamiz tugunni. Tez yechamiz. Shunaqa qilib Farida Afruz bilan Zulayxo Boyxonim mana ijodiy hamkorligiga sababchi bo'lganman. Farida opamni o'nlab qo'shiqlarini ijro etdi. Abduhoshim aka, umrlari uzoq bo'lsin, Abduhoshim Ismoilov. Oilaviy do'st, juda ham do'st. Farida opam aka-ukalari bilan juda ham qalin do'st. Har bitta muvaffaqiyatidan, har bitta yangiligidan boshim osmonga yetgan, xursand bo'lganman bizda. Men ikkalalarga ham yetganman. Chunki jon do'st-ku. Lekin bo'lgan. Ismini aytmayman. Yo'q, ismini aytib bo'lmaydi. U ham shu xizmat ko'rsatgan u ham nima? Artist. Farida opam bilan juda yaqinlashib ketyapti-da. Farida opa. Mani ichimda bir odamcham bor-da. Hali so'zimiz boshda aytdim-ku, yoqtirmay qolsam, yoqtirmasam, yoqtirmayman, uzoqlashaman-da. Ki nimasidir yoqmayapti, nimasidir bir joyda qalbakilik bor-da. Farida opam bag'rlar biram keng. Yolg'onchi ham sug'uradi. Muttaham ham, yaxshi odamlar ham, sog' ham, kasal ham sug'uradi. Men ular yaxshi tomonini ko'rib olaman-da, jon. O'sha aytdim-ku, boshqa rakursdan qaraydilar, yaxshi tarafidan. Men sal odam tanlayman. Lekin Farida opa, iltimos anaqa qilmang desam, yo'q, endi qanday ko'rsatdi, u ham yaxshi, siz yaxshi tomonini ko'ring deb urushadilar. Oradan yillar o'tdi, juda ko'p emas, lekin yillar o'tdi. O'sha juda yaqin bo'lgan odam hozir yo'q, masalan-da. Hayotimizda yo'q. Yo'q, hayotimizda. Men o'shanda aytgan, men ko'nglim sizga aytsam, ha, Ranos, bilarkansiz deb qo'yalar. Bilishlaringizni bilaman. Rashk qilib uzoqlashishlarini istagan odamlarim haqiqatdan yaxshi emas odam bo'lib chiqqan. Yaxshi insonlar mana Farida opamni nimalarida Xudo Nazarova. Gulzoda. Gulzoda. Zulayxo Boyxonova, Zamira Suyunova, Zamira Rahmatullayeva, Dilora Muhammedova, Hilola. Ozodaxon, Hilola. Qaysi birini aytay? O'nlab odamlar. Mashhur elga tanilgan insonlar Farida opamni bag'rlarida-da qizg'inmayman. Chunki Farida opam aytadilarki, yuragimni tokchalarida hammalaringiz o'zlaringiz o'rinlaringiz bor dedilar. Birimizni tokchamizga birimiz chiqmaymiz. Hammamizni o'zimiz joyimiz bor yuraklarida. Shunaqa bir bag'ri keng, ko'ngliga hammani sig'dira oladigan, hammaga bir to'g'ri maslahat beradigan, adashganni yo'lga soladigan, yig'laganingizda ko'z yoshini artadigan yana nima deyishim mumkin?
ona desam, dostum desam, opa desam, dugonam desam, baza anu Zulayho sansirab gapirib yuboraveradi-da. Opa, seni sog'indim desalar ham. Hammasini yaxshi tomonini ko'rib bag'rlarga bosadigan insonda Farida bor. Bunaqa do'st topish qiyin. Men bularning yuzlarini, ko'zlari oldilarida o'tirib maqtash uchun aytmayapman. İnsan mana shunday odamni topish kerak. Har bitta odamda bir yo'l ko'rsatuvchi, yo yo'lni yorituvchi, yiqiladiganda yiqilishga qo'ymay suyab qoluvchi, qoqilganingizda ushlab yiqilishga qo'ymaydigan bir insoningiz bo'lishi kerak, turib beradigan. Endi hozir bitta so'z juda urchib ketdi, hamma joyda motivatsiya, motivatsiya deyishyapti. Aslida u ruhlantirish. Ruhlantirish. Farida opam, o'zingizni o'zingizni tanishtirish. Ishonch hosil qilish. Farida opam juda yaxshi motivatsiya beradigan inson. Mana xonam shunday, xuddi shunday. Menga hozir nimalar degan bo'lsalar, xuddi shunday, mana shunday oziq olaman. Men menga hech narsa kerak emas, bilasizlarmi? Mana Zulayxonni ham juda ham yaxshi ko'raman. Bular Rano eng birinchi qadrdonim. Mani Toshkentda kelgan eng qadrdonim va eng yaxshi kunlarimni ko'p ko'rganman. Buni baralla aytaman, har doim aytamanki, hali rangli dedimki, hayotimni rangli qilgan, bezagan marvaridim, mervarid demayman, gavharim Rano. Chunki odam bitta o'zing bir joyga darudanga borib keta olmaysan. Buni hamma joyga davraga chaqirishadi. Biz endi opa singillar Rano borgan joyda kay nima bor, men bor joyda endi Fayz ikkalamiz kirib borsak maza qilishadi endi davradagilar ham. Shuning shunga hattoki bilasizmi, to'y tug'ilgan kunlarni o'zgartirishadi. Voy bizni vaqtimiz yo'q o'sha kuni desiz. Bo'lmasa boshqa kun qilaman tug'ilgan kunini-da. To'ylarini ham shu birga, shular birga ko'raylik opa sing nimalarda, opa singillarda deydi-da. İlk uchrashuvlarimizda birinchi tanisha boshlaganmiz. Endi ajrasha olmay qoldik biz. Bitta ko'rishgandan keyin biz soatlab yo'q. Tong otardi. Biz kechqurun o'tirsak, tong otib kelguncha bizni gapimiz tugamas. Qachon gap tugaydi o'zi? Do'stlarning gapi qachon tugab qoladi? Endi bilmay, bizga tugamagan. Tugaganda do'stlik tugaydi. Do'stlik tugaganda gap ham tugaydi. Endi so'radilar, Farida opam ota-onam dunyodan o'tgandilar. Har bitta she'rlarini bu nimaga yozilgan deysiz? Aytib beradilar. Keyin mendan so'radilar. Men aytdim, Xudoga shukr, dadam borlar, Xudoga shukr, ayam borlar, akalarim bor. To'rtta o'g'ildan keyin tug'ilganman, erkak qiz bo'lganman, to'rtta singlim bor, ukam bor. Hamma narsani gapirganimizda menga tikilib turdilar. Sizga rahmim kelyapti dedilar. Voy! Dedim. Menga nimaga rahmingiz keladi? Mana Xudoga shukr, turmush o'rtog'im bo'lsa, o'g'lim bo'lsa, qizim bo'lsa, uyim, joyim, hamma narsam bor. Nimaga menga rahmingiz kelyapti san? Otam, onam bor desam. Hal bilan yo'qotish ham bor deganlar. O'sha kunlardan qanday o'tib olarkansiz? Qanday o'tarkansiz? Bu ayriliqlarni qanday? Men bu yuragi bilan qanday qabul qilarkan deyman. Juda anu uchib yurardim-da ota-onam hayotligida. Juda ham quvonib yurardim-da, bilasizmi? O'ylamas ekanman ota-onam borligi uchun shunaqa yurayapman deb ham o'ylamas ekan tirikligida. O'tganlardan keyin nima bo'ladi degan bir fikr ham kelmas ekan, lekin Farida opam o'shanda shu gaplarni aytganlari onam o'lganlarida shunday esimga tushadi. Onam shunday dunyodan o'tdilar. O'sha paytda men keksaydim-da. O'sha paytda keksaydim. Voy Farida opajon, deyman. Siz aytgan kun keldi deyman. O'sha kuni borsam siz aytgan kun keldi, opa. Endi nima qilaman? Dunyo qulab boshimga tushdi, dedilar. Bu kunlar ham o'tadi jonim, dedim. Bular ham o'tadi. Endi 50ga yaqinlashyapti. Endi bu she'r yozganimga 15 yil bo'lgan bo'lsa, 40-45 yoshimlarimda endi nima nevara ko'rganman, endi kelin olganman. Har zamonda boraman ota-onam ko'rgani, borsam bir kuni dadam aytdilarki
Hey kızım, seni uylasam, ertalab geçe uxlamayman da, dediler. Vay, ben ne demek uylasam, ben 18 yaşar kızmam mı dedim, kuda andali bulsam dedim. Yo, maşinada yürüsen, her hal vaziyet buladı, keç yürüsen, anaqı yürüsen, uzun ihtiyar kıyım bolam. Seni uylasam, ertalab geçe uxlamayman da, şu gaplara, kulağımda kap gitti de yürüman taşken küçelerde, keçra uyge boratken uzam. Ve dedin yana karın dedin, manu uyla uxlaması geldi. Şunda uşan arsat yazılgın. Taşkende şaharda yürüpman ota, bidar utkazmengiz tüllerengiz ne? Nasibamını tirip yürüpman ota, xudoga topşirin, farzandingiz ne? Taşkende şaharda yürüpman ona, gahda kuvanıp, gahda sarsan, sizning tongda qilgan ibodatingiz aziyatda qolgan jonimga darmon. Toshkentdagi shaharda yuribman aka, izlab turasizmi singlingizni ham o'zingizga sotib olgan tashvishlar mag'rur boshingizni etmadimi ham? Toshkentdagi shaharda yuribman singlim, senga omad tilab, senga baxt tilab, gohida sog'insam ko'zda yosh ila kulib qarab turgan surating silab. Toshkentdagi shaharda yuribman sevgim. Sening azoringdan, rashkingdan qochib. Ba'zan yuzi kulgan, dillari kuygan o'zim kabilarga bag'rimni ochib, Toshkentdagi shaharda yuribman omon. Menda Rano Ranoshimda bilasizmi? Juda ham halol. Hech kim birovni haqqiga umuman xiyonat qilmaydi. Bor mı mana gap qora mı qora? Qizil mı qizil deydi-da. Menga mana shu tomoni toza-da, bilasizmi? Bir joyga boramizmi, boshqa nima qilamiz? Hamma narsani 100% emas, 1000% topshirish mumkin. Rano bor joyda mana ko'nglim xotirjam. Bilamanki, hatto yolg'on gap. Biro yolg'onga nima deyapsan? Diyolar deganda. Bizda yo'q, deb boshqa mana boshqa singillarim ananı qarang, unaqa deyapti deb o'tiradi. Lekin, "Ey, nima deyapsan? Unaqa emas, bunaqa" deydi. "Men mana shu nima deyapsan?" deydigan odamni yaxshi ko'raman. O'zim ham kerak bo'lsa, o'zim ham qaytaraman odamni. Unday demanglar, unday emas. Bizchi tongotar suhbatlashsak ham biror marta eslolmaymanki, kimnidir bir absurdat qilib, yomonlar. Kimnidir ana qilish, unga vaqtimiz yo'q. Yo'q, yo'q. So'zlar masalan, şiir tahlili. Yangi yozib bir narsa, yangi yozib bo'lsa, Farida eng zo'r she'rim endi yozilsam kuladi. Zo'r bo'lmaydi. O'sha payt zo'r tuyuladi. Mayli, o'qinchi deyman-da. Yosh haqida hali gapirdilar, 52 biz. Bir kuni bir joyga bordik, o'shanda 42 ga kirgan ekansiz. Ha, janda 42. Keyin davrada o'tirib, "Voy Rana, nechiga kirdingiz?" dedi. Keyin Rana aytdiki, "30 ga kirdim." Men endi tabiiy, bunday qilib qaradim. 36 edi. 30 ga kirdim, 6 yil bo'ldi. Yo'q, keyin, yo, men bunday qaradim. Nima? 10 yil bo'ldi-da, unga ham dedi. Degandan keyin yana nima? Yana nima? Dedi, keyin yaqinda 40 ga o'tkazdi. 40 masada shekilladi. Yana bitta qarasa, unga ham 2 yil bo'ldi deb opa. Qo'ymaysiz. Bitta qaraganlar. Voy, mashinaqa go'zal. Yo, unaqa emas. Bu beg'uborlik, beg'uborlik. Bu hazillar oldida. Farida opam, endi o'zimni maqtagan deb bo'lmayman. Farida opam bir tadbir yo bir narsa nimadir uyushtiradigan bo'lsalar, uchib keladi. Deylik, shunday kelmay yarim og'izdan Rana uni unday buni qilish kerak dedilar. U juda minut keyin bormaydi u gap. Keyin ikkalamiz o'sha davrani katta davra deb hisoblang. Men 20-30 qadam nari yo'qdamanda. Bunday qaraganlardan bo'ldi. Demak, haliga aytganlarini 3-chi bandini bajarishim kerak. Qanday shunday bo'lishi mumkin? Bunday qaraganlardan bunday qilsalar, ha bo'ldi. Haliga aytgan gaplarni 3-chi bandi ekan hozirda. O'shani bajarib ketaman-da. Shuning uchun ham Farida opam asalim dedilar. Juda ham xushyor. Yo, juda ham xushyor. Keyin Rano juda ham qo'li ochiq. Hech qachon hisob-kitob qilmaydi. Masalan, sizga bitta
tufli yoqib qoldim, ko'yli yoqib qolgan bo'lsa, shuni ikkitasi yoqib qolmasa, ikkovini ham beraveradi-da. Uni ham so'ra. Hech qachon unaqangi ana qildim-ku, hisob kitobman, men tug'ilgan kunimda saqlovdim, u ham menga bunaqa olib kelish kerak degan. Bunaqa narsalar bizda yo'q. Atrofimda odamlar ko'p. Masalan, qaysidir sinimi farosati yo'q urg'onlik uchun. Munday qilib qo'yamiz. Munday qilsangiz ham. Voy, voy. Pulz bilan ko'rsatsangiz ham. Nimani aytyapsiz deydi hammaga. Ha bo'ldi deysiz ki. Lekin u ham beg'obor. U ham beg'obor. Voy, voy. Mana bitta qarashda tushunadi. Anoni deymanda uni chiqarib. Voy, shunaqa biz birga bo'lsak masa qilamiz. Men o'shanda o'yladimki, endi o'ylasam, men bir umr o'sha farosatli odamni izlab yaxshi ko'rar ekanman. U ham farosatli tug'ma bo'ladi-da, hammada bo'lmaydi. Uni tarbiyalash mumkin, boshqa bo'lsa, lekin tug'ma bo'ladi-da. Farosat tug'ma bo'ladi. Dunyoning eng go'zal odami farosatli odam. Farid opajon, fikringizni davom ettirib, hali endi jamoqda bor desiz, albatta qo'ldan kelgancha himmat qilsam shu ota-onadan o'tar ekan. Onam aytardilarki, senga bir yaxshilik qilgan odamga 10 marta yaxshilik qilgan bola dirdilar. Endi hozir yana bitta gaplari esimga tushdi. Siz meni maqtab turganingizga qarang. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi. Yomonga qilsang yaxshilik na aytadi, na qaytadi. Mayli ozmi ko'pmi nimadir ko'nglingizni olishga harakat qilgandir. Men hozir bizni kuzatayotgan millionlab muxlislarga meni yana bir maqtab qo'ydingiz-da, opa. Yo, o'zi shundaysiz. Mayli endi. Maqtovchi o'z sizda yo'q narsani aytsam maqtov bo'ladi. Sizda bor narsani aytdim va aytadiganim hali juda ham ko'p. Ilohim umrimiz oxirigacha biz doim birga bo'lishni Xudodan so'rayman. Doim bilamanki, nima bo'lsa ham, har qanday tadbirimmi, boshqami, birinchi ro'yxatda rayonga aytishim kerak, o'ylab bo'ldi. Mana shunaqangi. Mana shunaqa qilib yashash qarang, bag'ringni to'ldirib yashash qanday go'zal yashashsa. Bizi endi yana bitta o'rtog'imiz bor. Mana shu uchalamiz o'z o'rtoqlarimiz hammasi beg'ubor. Zulayho va xonova beg'ubor. Zulfiya Mo'minova. Biz ana shu bedor kechalarimizda Qo'qonga borganimizda o'sha hattoki bilasizmi mana otam, onamning qabrlarigacha borishganda bular ziyorat qilibdi. Qaysi qadrdoning ota-onangning qabriga borgan bo'lsa, o'sha eng azizing bo'ladimi? Poyezdlarda birga ketardik. Nechagimiz uzilib kulib-kulib qanday borib qolganimizni bilmaymiz. Zulfiya juda ham yaxshi shoira, yaxshi ayol. Bizni u ham qiziq gaplarni ko'p gapiradi-da. Ikkovlar bir bo'lsa, agar Rano xon bilan Zulfiya bir bo'lib qolsa, tamom. Kitobim o'sha chiqishida endi kitob men she'rlarimni kitob bo'ladi deb o'ylamaganman u Faridapanmi nimalari bilan, inisiativalari bilan kitob chiqarish, tashabbuslari bilan kitob chiqarish fikriga kelganmiz. O'shanda Farida opam aytganlarki, qizlarga Sanobar Faxriddinova, Zulfiya Mo'minova o'zlari yana kim she'rlarimni tahrir qilishganda endi o'sha o'xshamagan joylarini qosh ko'zini keltirib san'atkor kishi masalanda endi. Keyin men she'r qanday kelsa shunday yozamanda endi. Quyiladi. Quyilganda yozib keyin ishlash yo'q. Kerak desam, yo'q, opa men ishlamayman. Toqatim yo'q. Kim ishlab beradi? Ya, ishlab bermagan. Endi ba'zi joylarda o'shanda bular tahrir qilishgan. Zulfiya Mo'minova, Sanobar Faxriddinova, Farida opam tahrir qilganlar. Farida opa o'shanda siz 30 necha yoshda edingiz? 37 yoshmidan? 37. 80 Toshkentga kelganda 37-da. 37-dami dedingiz? Demak, men hali 30ga kirmagan ekanman o'shanda. Yo'q. Yo'q. Siz 37'de bo'lgansiz, keyin men o'sha 40 yoshda ham 40 yoshingizda gullab yashan zo'r bo'lganingizga og'zim angrayib, keyin yozganman she'r o'qib beraymi? Ustozim Farida Afrozga. 30'da o'tin bo'lmagan ayol 40'da ortiga qaytmaydi so'zsiz. Kimlar yig'lab o'tar? Kimdir jim o'tar?
40'ta qaytmaganlar ketmaydi issiz. Uning dardi boshqa, armoni boshqa, boshqadir dunyoga qarashlari ham sizning mehribonni yolg'iz Allohdan talab olgan o'zim, mening farishtam. Sizning ko'zlaringiz o'zgacha jonim. Sizning qoshlaringiz surmadek qora. Meni quchog'iga olgan azizam, bilasiz, yuzim oy, yuragim yara. Opajon, o'rgating yashamoq nechun? Nechun azob chekmoq, qiynalmoq nega? Ayting, baxti bekam bo'lmoqlik uchun umrimni bag'ishlay, bosh egay kimga? Malhamdir so'zingiz dardli dilimga. 30dan o'tdim-u, o'yga tolaman. Ayting, o'tinmanmi? Yonaman nechun 40ga yetganimda qanday bo'laman? Farishtali ayol deydilar sizni. Biroz qizg'anaman. Garchi ular do'st. Qo'rqaman. Goh bilib, goh bilmasdan aytib qo'ymasinlar biror qattiq so'z. Dilingizni joylab, qaroqlarimga do'stu dushmanlardan asragim kelar. Sizdan javob kutib so'roqlarimga qanday suyishimni Alloh bilar. Teatrda ham bilasizmi, mana Ranon o'rni boshqacha. Masalan, teatrda so'zga e'tibor, mana shoirasi borligi uchun ular shoira sifatida, bitta aktrisa sifatida, bittasi hamkasb sifatidan tashqari yana shoira sifatida ham hurmat qilishadi. Men shuni sezamanda, so'zni mas'uliyatini borligini bilib turishadi-da. O'sha yerda juda chiroyli, boshqacha bo'lgan. Shu ko'zing Rano jonimga. Shu ko'zing, shu qoshing, shu ruxsor bilan. Kimgadir keraksan, kimnikidirsan. Shu so'zing, shu ko'zing, shu nigoh bilan. Kimgadir armonsan, tilagidirsan. Imonsan mukammal, nursan huvaydo. Javohirsan asl, yulduzsan paydo. Oshiqsan suvaydo. Oshiqsan suvaydo. Yordirsan tanho. Shu g'aming, shu darding, shu alam bilan umrimning ma'nosi menikidirsan. Rahmat, shunday. Bu so'zlarni kim ayta oladi agar joningizni bir bo'lagi bo'lmasa? Hayotingizni bir bo'lagi bo'lgan inson bo'lmasa? Ko'pincha bunaqa so'zlarni yigitlar qizlarga, qizlar yigitlarga izhor, sevgi, uni nima deydi, tasvirlab, maqtab, she'rlar bitishadi, yozishadi. Lekin ayollar ayollarga menimcha juda kamdan-kam. Biz muhabbatimizni ko'p o'ylayman, ko'p aytib ham berganman, o'qiganlar ko'p kitob o'qiydi, ko'p kitob u aktrisalar nima Min afsuski, xonandalarimiz kitob o'qishmaydi. Eng katta xato shunday bo'ladi. Rana juda ko'p o'qiydi. Keyin o'sha Shams bilan Rumiy hazratlarining do'stligi deb o'ylayman. Mana hali boshida ruh dedik, bir oqimda, bir to'lqinda yashashlik dedik. O'sha paytda jins yo'qoladi. Ayolligimi, erkakmi, u qaysi pog'onada yashayapti, qaysi amalda yoki yoshmi qarimi uni ahamiyat. Zamon ham hatto esingdan chiqadi. Zamon va makon ham esingdan chiqib qoladi. Bu shunday bir muhabbatki, g'alati muhabbatki, unda siz o'sha to'lqinga o'tdingizmi? Yuqori qatlamdagi, yuqori to'lqinga o'tib qolganingizdan keyin u shunday sof narsaki, qolgan hamma mayda-chuyda ikir-chikir mana bu hayotdagi bo'lib turgan mayda-chuyda tashvishlar bor, hammasi o'z-o'zidan pir-pir etib yonib ketadi. Xuddi pati qanday yongan bo'lsa yonib ketadi. Biz o'rtamizdagi o'sha muhabbatlar o'sha tepaga chiqib ola olganimiz uchun pastda hech narsa e'tiborsiz menga. Rano bunday teskari qaraydimi? Yo bir narsamga kelolmay qolgan ahamiyati yo'q, men uni lekin u bor. U bor, men uni yaxshi ko'raman. U meniki, u bor-ku. Qanday bitta ko'zimdan, bitta qo'limdan qanday xafa bo'lasa odam? Qanday Shuhut shunga o'xshab, mana oilam ham ko'rishmay ham ketamiz. Qanaq qilib buncha kitob chiqaradilar? Farida opa uxlamaydilar deyman. Ular faqat jonini hisobiga deysiz. Shunday. Ijod bizda jonimiz hisobiga-da, uyquni
uyku degani en kerakli odam sog'lom va tirik turish uchun eng katta birinchi manba bu uyku. Biz o'sha uyqudan kechamizda. O'shandan demak joningdan kechib ijod qilasan. O'sha 4 tomliklar, boshqalar hammasini. Hozir 5-chi tomni yozyapman. Sizga yangilik. Hali aytmaganmi? Bilasizmi o'chida? Men va menikilar. Uning ichida siz to'la borsiz. Endi mana bitta odatim bor. Buni meni bilganlar hamma biladi. Men birovga qarzam bermayman. Birovdan qarzam olmayman. Agar o'zim oldimga maqsad qo'ysam, o'zi imkoniyatimga qarayman, kuchimga qarayman, aqlimga tayangan holda va moddiy ta'minotimga qaragan holda shu orzuimga qarab ketaveraman. Shunaqa bir vaziyatlar bo'lgan endi yoshligimizda. Buni qarzmasdi. Bir narsa, birovga bir narsa kerak bo'lsa, uni ham Farida opam uyushtirganlar. Gap o'ynaymiz. Shu mushkul oson bo'lsin. Shunga zarur bo'lib qopti. Keldik. O'sha palonchisida hammamiz yig'lamiz. Shu yig'ib beramiz, uni ham ishi bitib ketaveradi. Keyingi safar kimga zarur bo'lsa, mana shu tomonlar bo'lgan. Lekin birovdan bir katta kichik qarz olish, qarz berish bizda bo'lmagan. Bo'lmagan. Uni oti agar shunday bir vaqtinchalik bir nima bo'lsa, uni oti qarz emas edi-da. Bizda unaqa emas. Qo'limizdan kelganini mana menda berib, men berib turaman. Dedilar hammaga shunaqa dedilar Farida. Men berib turaman. Ayniqsa nima qilasiz? Ba'zida. Men beraman. Bir narsaga qarz olsammikin? Yo'q. Men beraman. Hammaga siz berarkansiz. Shunaqa hammani ish bitsin deb nima qo'llaridan kelsalar qiladigan odam shunaqa. Bir-biringizni bir-biringizga ayta olmaydigan bir holatlar bo'ladi-da. Masalan, noto'g'ri ish qilib qaydi, o'sha vaqtda qanday qilib bir-biringizga yetkazasiz shunaqa holatlarda? Masalan, Rana opa xato ish qilib qo'ysalar qanday yetkazasiz? Farida opa xato qilib qo'ysalar qanday yetkazasiz? Aytaveradilar Farida opa. Ko'ngliga ozor bermasdan. Bizni ko'nglimizga ozor tegmaydi, aytaveradilar. Mana o'zingiz opangiz, opangiz agarsa, nima ish qildingsan? Noto'g'ri qilding desa, bo'ldi xafa bo'lib gaplashmay ketmaysiz-ku? Demasdi. Bizniki shunaqada. Bizda hech qachon. U hech qachon orqaga qoldirilmaydi. Rano, nima qilyapsiz? Tavba qildim. O'zingizga nima qiling? Bir narsa deb qo'yaveraman. Tezroq keling, bir narsa ham deyman, deyaveraman. Chunki men shunday deb bilaman-da. Hali aytdim-ku, bir yarimim. Toza narsa joyidachi, unaqangi mayda siz aytib turgan narsalar bular juda ham mayda narsalar. Aytdimmi? Sizga qaytib aytayapman. Biz baland yuqori qatlamga sevgini, ishqni, muhabbatni yuqori, mehrni yuqori darajasiga chiqqandan keyin qolgani mayda. Bir bittada bitta bo'ladi-da u. Mana to'lqinga tushib qolasiz, mana bunda radioni to'lqinlari bor, telefonni bir-biriga to'lqini bor. Bitta to'lqin-ku. Bitta odamda biz. Yo'q, qanaq qilib xafa bo'ladi yoki boshqa bo'ladi. Mana u o'sha bosqichga, o'sha to'lqinga chiqib olguncha ham oradan voqealar, holatlar, hodisalar, vaqtlar o'tish kerakda. Shu nuqtaga qanday chiqish mumkin o'zi? Bir-birini tushunib, har doim anglab, uni masalan ko'nglini ehtiyot qilish, shu ko'nglini o'zidan xotir deyiladi-ku. Yo'q, mana biz uyda o'tirib to'xtang, bir kim bilan do'st bo'lsammikan, Farida Afruz bilan borib do'st bo'lib olay. Shu opa bilan yaxshi she'r yozadi shular yoki mana Farida opam to'xtash aktrisalarni ichida mana Rana Yarashova degani bilan do'st bo'lib qo'ya qoling mayli deb do'st bo'lmaganmizda biz. Reja yo'qda. Biz oldin ko'rmasdan biz bir-birimizni tutashib bo'lgan ruhlar. Meni ham televizordan obo chiqqanlarimni ko'rganlar o'shanda voy siz ko'ngil ko'chalarini o'ynaganmisiz Rana Yarashovam deganlar Farida opa Farida Butayeva deb o'rganmanda. Siz Farida opasiz. Biz bunaqa do'st bo'lib qo'yaylik demaganmiz. Oldindan ruhimiz birlashib, keyin biz birlashdik. Farida opamni mana shu nimadagi uylarida ertalabgacha o'tirardik. Farida opam, keling, men buni yemayman, men buni boshqa narsa yegim kelyapti. Ha, nima yegiz kelyapti? Bilmayman, boshqa narsa boring, ana ko'ring. Masalan, voy, mayli, endi shuni qilib yeb qo'ya qolay deb istihola qilishlar yo'q-da bizda. Yo, yemayman, men buni yoqmaydi menga. Bo'lmasa bizga yoqadi, biz yeymiz. Boring o'zingizga bir narsa qiling. Deydigonda bizda. Biz anaqa yo'q, istihola qilmayman. Ko'nish yo'q. Bir kun ichalamiz, gaplashib o'tirib, biz Zulayho bilan ichalamiz. Kimidir gapirdik shekilli-da, kimlardir deb.
nima bir narsalar, prosta o'sha nima qildik shekil. Keyin g'ibat. G'ibat o'sha joyda, o'sha teatrda ham shu odatim bor. Birovni bir ishlatadi. Bo'l, to'xtadik shu yerda. Deydigan odatim bor. O'tirib ichimiz turdi, keyin choy ichkimiz kelib qoldi. Zulayxa aytdik, "Ey kichinamiz Zulayxa-da, Zulayxa tur, choy damlab kel" dedik. De o'rnidan tur. Chiqmayman, iblislar meni yomonlab qo'yasizlar. Meni yomonlab qo'yasizlar deydi. Ay, mana shunaqangi hangomalar o'tiram. Yo'q, joydan shunaqa chiroyli mazza qilamiz keyin qo'yaverasiz. Xudoga shukr. Mana ikkita do'st alohida-alohida bo'lganlaringizda kimdir haqida gap ochilib qoladi-da. O'sha vaqtda qanaqa himoya qilasizlar? Jonu jahonimiz bilan himoya qilamiz. Endi unaqa gap yo'q, yo'q. Masalan, balki men to'g'rimda bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin Farida opa to'g'rilarida bir noxush gap, yo bir tuhmat gap, yo bir bo'lmag'ur gap o'zi bo'lmagan. Meni taniydigan odamlarning hammasi Farida opani yaxshi ko'radi. Farida opa yaxshi xislatlarini, fazilatlarini gapirgan bo'lishi mumkin. Men hali bunday turib Farida opani himoya qilgan joyim yo'q. Mabodo bo'ladigan bo'lsa, men endi 1000% endi. Jigarim-ku. Masalan. Endi men to'g'rimda bilmadim. Balki bir narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Qaysi g'aybat? Men to'g'rimda kimdir gapir. Kim gapirgan qanaqa g'aybat? Bo'lmaganmi? Umuman shunaqa holat bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q. Bizga yomonlanmaydi hech kim. Bilasizmi? Masalan, yomonlagan yo'q, lekin Rano xonga yomonlik qilmoqchi bo'lgan odamni ham oldiga borardim-da. Shunday qilardik. Ha, bo'ladi. Teatrda boshqalar qanaqa bo'ladi endi masalan. Bu darajaga yetib xizmat ko'rsatgan artist bo'lib, mana shunday Rano yarashib bo'lguncha qancha odamlar nima bo'ladi? Hattoki o'shalarga bilan ham yaxshi bo'lib, deymas bunaqa deb shunaqa chiroyli joni jahonimiz bilan tirnog'imiz bilan haligi kurashamizda. Endi bizga juda unaqa lekin yomon Ranoha haqida ham yomon gap yo'q. Bir de qiziq voqea aytaylik. Bu kishining akalari to'y qildi. Biz kimlar bor deydi? Rauf Parfin. Rauf Parfin. Tutti Yusupova, Zulfiya Mo'minova. Abdurayim Abduvahobov, Tohir Saidov, voy ko'pchilik. Ukamni uylantirganimiz. Ikkisi uylantirgan, Mo'minjon. Mo'minjonni uylantirganimiz. Samarqandga ketdi. Endi poyezdlarda mazza qilib ketyapmiz. Biz bilmaymiz mazzada endi u. To'ydan oldin to'yni boshlab olgan. Bir vaqt ham o'yinga tushib turdi. Rauf aka bu chekada turgan ekan. Rauf Parfiy ustozim. Rauf aka, tushunasizmi dedim endi. Nima tortdim desam. Bilmayman dedi. Nima ishingiz bor sizni? Sizni nima ishingiz bor o'yin bilan? Bilsangiz bilmasangiz cho'ring desam. To'g'ri aytasiz dedilar-da bunday qilyaptilar. Hamma u kishiga pul qisirib boshladim. Chunki akam ularni muxlis edilar-da. Akam juda ko'p kitob o'qiydilar akalarim. Shu To'lqin akam Rauf Parfi shoir juda boshqacha boshlar osmonga yetib ketganda Farida opa bilan bilib olgan. Keyin borgan. Keyin bir vaqt o'yinga tushib kelaman deb ikkita qo'lda to'la pul. Aytadi, shunchadan bu yer she'r yozib yurgandan raqqos bo'lsam bo'lar ekan. U kishi juda hozir javob berdilar-da. Shunaqangi ajoyib. Qo'qonda bilmayman kimdir tug'ilgan kuni bo'ldimi, ish qilib tadbir bo'ldi, o'sha bir oy yashaganman dedim-u, ota hovlilarda o'sha yerda stollar nakrivat qildik, rosa san'atkorlar keldi. Abduhoshim aka kelib, men Abduhoshim aka bilan o'sha yerda tanishganman-da. Bizning tanishishimiz qiziq bo'lgan. Men kuldirardim-da. Opalarni oldida singillari qandoq o'ynab ham she'r o'qib bir narsa qilib kuldirganda, men to'tarcha suylabonda kuldiram endi. Bekkina suylayman endi. Deb to'tarchada onda qo'shiqlar, jirlar aytib bilaman endi. Ashulizini ayting. Mayda. Ertanda kelam deding, kechinda kelam deding. Esli sabin odi qolon olamda kelam deding.
Bas bas izine, küs tekmesin müzine. Ferişteler konat yo yar onun bozkan izine. Degen tatarça şunla bilardım da. Şarkı küldürardım. Bir pek indi ben kattan bileme o kuş Abdoğuş Osmanlı'yı bilmegen ki ben. Bir pek Rano ana aytayın dediler. Kiyin en yanağı joylarını aytıraman da bu repertuarda bilamız. Kiyin haligide qılıp qoşıq aytıp ketdim. Erta erta keldin, kech keldin, torazana chet keldin. Totarlarda endi big motor bolandi. Kelig zonda desam juda o'zbekka o'xshar ekan u tataradanda bu deganlarga Farida Erma. Abdulhoshim aka. Cha o'zbekka o'xshaydi. Tu ko'rinishi qarang, tipichni o'zbek, lekin tatar ekan da, deganlarda. Mana shu kelishdi, rassa o'yin kulgi qilganmiz mana o'sha yerda. O'sha mashhur inson bilan birinchi tanishganman. Siz shunday. Voy, burani ishondimmi? Ishondim, tatar deb o'ylabman. Bizda o'sha yana bitta do'stimiz bor-da, Abdoshim Ismoilov. Bizning davralarda mana Rano bor joyda, Zulayho bor joyda, men bor joyda, Abdoshim aka bo'ladilar. Zulfiya ana yana zo'r o'rtoqlarimiz ko'p, lekin ijodkorlar ichida mana shunda biz yayrab ketib, Tolibjon Siroyli, bir Mirza Halil degan ukamiz bor. Mirza Halil u boshqa sohada. Men Farida Pomma tufayli juda bir mashhur o'sha tahrirchi, tanqidchi akalar bilan ham hamsuhbat bo'lganman. Haligi Qozobay akalar bilan Erkin Azam bilan Adham Adhambek Alimbek ana shu insonlar bilan ham bir davrada o'tirish baxt nasib etganda bilasizmi olimlar bilan endi olim deymiz-da o insonlar olimlar bilan suhbat qursangiz ziyolilar bilan suhbat qursangiz ularni davrasidagi suhbat ma'no mazmuni boshqa ularni faqat tinglash kerak ularni tinglash kerak ulardan o'rganish kerak Men aytgan bo'lardim ki, donishmand odamni qidirasiz. Donishmand odam kim o'zi aslida? Sizdan 5 ta ko'ylak oldin yirtib, siz yuradigan yo'ldan oldinroq o'tgan odam, agar o'sha hayotidan to'g'ri xulosa chiqargan bo'lsa, u inson donishmand. Meni donishmandim yonimda. Do'stlar davrasi bo'ladi. O'zi sizning davrangizga qanday do'stlar kiritilmaydi, qabul qilinmaydi, kiradi-yu chiqib ketadi. Bo'ladi ku shuna hayotingizda nechta juda ko'p bo'lgan. Yuzlab kirib chiqib ketdi. Hozir ular ko'rib turgan bo'lsa, o'sha men deb turgandir. Buni ham juda chiroyli qilib chiqaramiz. Bunaqa boshlantirasizmi? Yo'q, yo'q. Ya, Farida opa, hech ko'ngilman ortmaydi. Men ba'zan o'sha davrlarga kelmay qolaman. Farida opa, Ranojon keling, kimlar bor? Palonchi, palonchi, palonchilar. Qo'shaniz ko'rdi. Nima maziz bo'lmay qoladi? Inaki birdan yo'q bo'lib qoladigan odatim bor mani. O'zi Farida opa do'stlar orasida vaqtlar ko'p ekan. Ya, bunday o'tiramiz-ku. O'tiramiz. Kimdir yoqmaydi-ku menga. Farida yoqmaydi menga deb, yo, uni qilmaydi. Uni qilmang endi bechora. Ishingiz bor u bilan. U bilan emasman deymanda. Men hozir deyman shu bilan. O'tiraman ketdim. Ha, mo chaqiring, chaqmat. Yo, bo'ldi, yo'q endi deyman. Qaytmaydi deyman. Kim bor ekan men davramda? Shunaqalar qanaqa bu? Shunaqa tez sizni kuydiradiganlar ko'p ekan. Birdan odamlarni ko'ngliga juda qarab yashash qiyin emasmi? Ba'zilar aytasizda, "Yo'q, u bunaqa" do'stlarni qarash. Yo'q, ko'ngliga qarash demaydi uni. Ko'ngliga qarashmas. Uni boricha qabul qilish. Uni boricha qabul qilish. Endi buni sal aqli bundayroqda qo'yaverasiz-da deydilar-da bu. U tentak. Endi qarang. Buni qilmay edilar. Endi uni aqli sal bunaqaroqda qo'yaverasiz-da. Tentakku bu deyman. Ha, tentakroq deb qo'yaman. Tentakroq deydilar. Ammo bu qip-qizil tentakku buni oldi o'tirmayman. Mana bizni farqimiz. Zulayho aytadi bir kuni. Hamma narsani mana bunday qilib, mana shu hal qiladi deydi-da, menga qo'lini ko'rsatdi. Nimani hal qilaman dedi. Bundek yangi odam keladi, ko'rishayotganda, dar opamga qarayman deydi. Keyin nima? Deb qo'ysa deydi. Deb qo'ysa deydi, xolik bilan deydi. Ochovlashib, o'pib deydi, so'rashib ketaman deydi. Kim deb qarayman? Desa deydi. Deb qo'ysa deydi, qochib ketaman. Mana shu ikkita imor, ishora bilan deydi, men odamlarni tanib, o'zim tanlab o'tirmayman.
ahamiyati ham bu vaqtim ham yo'q deydi Zulayho. Opam bunday qilib deb qo'ysa, o'sha zo'r deb qo'ysa dedi o'sha deydi. Shunaqa odamni kelishib olasizlar. Ha. Shunaqa ko'p odamlar yaqinlashgisi keladi. Hamma Farida bam uchun Rana Yarashova bo'lmagan singari hamma men uchun Farida Afruz bo'la olmaydi. Esizdami Farida opa o'sha Durma bog'ini eslaganda esimga tushdi. Muhammad Yusuf, Nabijon Boqi, siz, men, yana kimlar bor? Endi bular o'zaro suhbatlashyapti, men ancha yoshman. O'sha paytda bir she'r yozganman-da. Keyin o'ylagan zo'r she'r, har safar eng oxirgi she'rim zo'r she'r deb o'ylayman-da. Keyin she'rimni o'qib beraman ham dedim. Ha, o'qing, o'qing. Men ham berilib o'zim she'rimni o'qdim. Keyin qarasam Muhammad Yusuf hech narsa demayaptilar. Ha, bular ha deb qo'yishdi. Yaxshi yozibman, aka, yaxshi yozibman. Yozmay qo'yibman. Muhammad, mana davramizda yana yozmay qo'yaverin deganlarda menga bir yomon ko'rdim shu odam yozmay qo'ying deydi. Ya hazillashdi deganlar. Bir faylasuf aytadi, o'ylashdan avval o'yla deydi. Sen gapirishdan avval demayapti, qarang, o'ylashdan avval o'ylagin deydi. Shuning uchun Muhammad menga aytardilarki, siz qo'rqasiz yozish, bemalol yozavering derdilarda. Keyin men yo'q, unaqa yozmang siz ham. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam u deb yozganda nima una deb yozasiz? Desam, yozish kerak kelgandan keyin yoziladi-da. Keyin bir kun aytardilarki, buni Rano deb. Men qarab turdim, men 47 yoshimda o'taman. Boburday, Boburday derdilar-da. Ey, nima tavba qiling desa, darrov tavba qildim deb qo'yadi-da. Ya'ni bir pastdan keyin yoki keyingi nimada shu Boburdan gap chiqsa, men ham Bobur deb o'laman deb urardilar. Xuddi shunday bo'ldi-da. Boburday bo'ldilar, vatandan uzoqda, vatandan narada uzoqda, 47 yoshda, yana o'sha zinadan Bobur ham kutubxonani zinasidan ketib chiqayotib, qoshiga qon quyilib yiqilganlar. Xuddi zinadan yiqilib, xuddi shunday bo'ldi. Yana o'sha onam yig'lar, onang o'lsa bo'lmasmi deb onam yig'lar, onam yig'lar. Borsak, onalari yig'lar, onang o'lsa bo'lmasmi deb yig'lab o'tirdi. Shunchunni shoir odam. Do'stlar ayniqsa bir-biriga tilaklarda ham juda ehtiyot bo'lish kerak. Xonandalar aytayotgan qo'shiqda mana o'sha nima ham Dilnura, Dilnura, Oxinjon Hakim, Oxinjon Madaliyev, Madaliyevlar. Bular mana Muhriddin Xoliq, Muhriddin Xoliq qo'shiqlarida bor edi-da shunaqa narsa. O'sha oshiqlarga o'lim yo'q, oshiqlarga o'lim yo'q deb aytgan qo'shiqlari ham. Men sen sevsang, sevmasang, meni qora turpoq sevsin degan joylari bor-da. Sen sevmasang, meni qora turpoq sevsin degan. Haqiqatan ham shundaylar bo'ldi. Shuning uchun biz ehtiyot bo'lamiz. Men shunaqa hozir sifat berdingiz Farida opamga. Siz hamma ko'ngliga qaraysiz, u deb. Yo, hammani borcha qabul qiladilar deyman-u, lekin o'shanda bir narsa yozganman. Opam Farida Afruzga. Yurarsan goh kulib gohi kuyib devonalik istab bitarsan she'ru ashor qon yutib afsonalik istab kezarsan bu jahon ichra topay deb yo'lda yo'ldoshni quray deb suhbati jonon shirin hamxonalik istab agarki uchrasa nomard so'zi ozor o'zi nokas qocharsan qay tomon bilmay kuyib begonalik istab Mudom yoningda do'sting bor, guling bor, gulistoning bor, qani top dilni ochmoqqa, mayu mastonalik istab. Faridamsan, farishtansan, to abad yo'lda yo'ldoshsan, kirano bag'riga bosgay, topib mardonalik istab. Odam bolasini, onasini qanday o'psa, biz shunaqa o'pishamiz. Boshqa odamlar buni qo'yibdi. Dedi-yu? Biz unaqa qilamiz. Ay ay ay. Bag'rimga bosmasam bo'ladi. Prime ishonchli, sifatli va xavfsiz elektrotexnika mahsulotlari brendi.